Oligarx Avto obunachilari so'ravadingizlar, yili toza Captiva kerak deb. Bino 18-yil mashinamiz 123 ming yurgan ekan. Mashina bo'sh, balonlar qo'yilgan, zo'rina поколение propanaq ha? Ova. Egan nomerini ko'rsatib o'talisizlar, egan nomerini. Mashinamiz 4 eshik шумка etilgan ekan. 123 ming 160. Zo'rina, состояния lari zo'r. Salon holati mat yuribdi hali. Mashina haqiqiy bir qo'l egadan. Motor nom aç bunu. Açtım. 18 yil. Kraska nerede badading? Aytib ber do'stim. Burası şöyle var. Nerede? Şöyle var. Ha, ishunding ha? Ova. Obunachilar, o'zingiz gustib olasizlar. Udar yok. Mashinada udar yo'q dedi. Petno kraska bor dedi. Holati zo'r. Propan keyin o'rnashtirilgan ekan. Endi buni do'stim to'liq обзор ini ayt, buni narsani informatsiyasini ber obunachilar uchun. 2018 yıl motor yağı yemiydi. Ova, Ana propanı var. ova. Maşına garantiya 100%. 100% garantiya, bir qo'l. O'zing Bir kol. olgansan. Ova. Sotishdan maqsad nima? Satıştan maksat toy edecek mi? To'y etchaksan. Telefon nomeri ayt. 97'lik 229 40 40. 97 229 40 40. Ova. Gördüğünüz obunachilar, 18 204 123 ming yurgan Captiva'miz geldi yine. Narxini necha so'm deymiz? Narxini ayt, qiziqlarini. 180 deymiz, gelişemiz. 180 deymiz ha? 180 milliondan gelişip berasanmi? Ava. Gelishganicha 150 berasan. İşte gelişemiz Necha üstünde. 160, 150 deding ayt, 180 deding, gelishlik yerini ayt. 170'den yukarı. 170 dan tepada. Ova. Obunachilar, egan o'zini aloqaga chiqib savdolashaverasizlar. Barter bormi? Yok var yok. Barter yo'q ha? Yo'q. Nasiya savdo yo'q. Yok. Tolka- Nalişke. Nalishka. Nalishka. Tolka naqdda sotadi ekan obunachilar. Ko'ringlar, mashina zo'rina. Qirchiq, defekt yo'q. Birgina ichi orqa kapotida shuning пятно si bor ekan ish. O'zlaringiz uchun ustalaringizga 100% tekshirtirib, yurib olasiz. Tonirovka ruxsat choyi bormi do'stim? Dekabracha bor. Tonirovka ruxsat dekabr odamga. Ava. Tonirovka ruxsat dekabrgacha bor ekan obunachilar. Ko'ringlar, zo'rina. Xo'razi deydik-a. Motor qismini ochib ber. Açtım açtım. Konditsionerlar ham ishlab turibdi axir. Motor ochilma. Yok yok. 2-4 motor farlari yine top-toza ekan mashina. G'oyat turibdi mashina состояния si. Ko'rishingiz mumkin obunachilar, zo'ri. Kim qiziqarli bo'lsa, shu mashina aloqaga chiqib telefon qilaverasizlar.